Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum rahmatullahi taala va barakatuh. Azizlarim, oldingi suhbatimizda tasavvuf haqida gapirgandik. Bugun ham davom etkazmoqchimiz inshaalloh. Shunday bir go'zal joylarda o'tiribmiz. Bir ko'rsatib qo'ying bu taraflarni, bir qanday go'zal joylardamiz. Endi azizlar, oldingi suhbatimizda ham avliyolarning hayotlari haqida gapirgandik. Bugungi suhbatimiz So'fi Allohyor bobomizning ustozlari haqida, Domla Habibulloh hazratlari haqida gapirmoqchiman. U zotlar kim bo'lganlar? Domla Habibulloh degan zot shunaqa go'zal avliyo zot bo'lgan ekanki, u kishining tarixlarini hozir qo'limdan kelgancha ustozlarimizga taqlid qilgan holatda aytib bermoqchiman siz azizlarga. Bu kishi yoshlik paytlarida Domla Habibullohxon ilm olish istagida bo'lganlar. Yosh bo'lganlar, onalari Bag'dodga borishga ruxsat berganlar. O'sha payti Buxorodan Bag'dodga onalar ruxsat berdi ilm olishga. Domla Habibulloh hazratlariga yosh ketibdilar Bag'dod sharifga, bir avliyo zotga shogirdlikka tushibdilar. Ilm olayotganda bir kuni shogirdlarni yig'ib aytibdilarki, shogirdlarga aytdiki, muridlariga, Buxoroy sharif buzilib ketdi. Fisq fujurlarga berilib ketdi, bid'atlarga berilib ketdi Buxoroy sharif. Kim Buxoroni isloh qilgani ketadi? Kim boradi o'sha yerga Buxoroni isloh qilish uchun deb shogirdlariga bir tavsiya aytadi. Bir marta qaytaradi, hamma jim turadi shogirdlari. Ikkinchisida aytadi. Oxiri uchinchisida hali Domla Habibulloh hamma shogirdlardan eng yoshi bo'ladi. Pirim, ustozim, mana bir marta so'radingiz, ikki marta so'radingiz, uchinchisida majbur bo'ldimki, men-ku borar edim-u, lekin siz bir narsani aytdingizki, bu yerda 3 ta narsani aytgan ekan. Sharti shu degan ekan. Sharti shuki, siz shartlarni aytdingiz. Domla Habibulloh hazratlari aytgan ekanki, 3 ta sharti shuki dedingizki, Buxoroy sharifga borish uchun u odamda qol, hol, sol va mol 4 ta narsa bo'lish kerak degansiz. U nima ekan? Qol bu zohiriy ilmlar. Ya'ni Qur'oni Karim, hadis va ko'rinib turgan ilmlarni qol ilmi deyiladi. Qol ilmi ham bo'lish kerak ekan. Ikkinchisi hol ilmi. Bu ya'ni sirli, ya'ni laduniy ilm. Avliyolarga beriladigan bir ilm ekan bu. Ya'ni hol ilmi. Holingizni bilib turadigan ilm. Bu ham menda yo'q debdi. Sol. Yana juda ham yosh bo'lgan ekanlar. Bu sol, ya'ni soqol. Menda soqolim ham yo'q hali, men juda yoshman. To'rtinchisi mol. Mol ham bo'lish kerak. Meni molim ham yo'q degan ekan. Hali yoshman. Ya'ni qol, hol, sol, mol. Ya'ni 4 ta narsa endi mujassam emas. U narsalar menda yo'q degan ekanlar. Shunda ustozlar aytgan ekanki, o'g'lim, niyatingiz borishmi? Tamom bo'ldi. Siz boravering deb shu aytgan narsalar sizda mujassam bo'lg'ay inshaalloh deb shu shogirdlarga duo bergan ekan. Yosh shogirdlarga, eng yosh bo'lgan ekan. Hamma shogirdlardan eng yoshi bo'lgan ekanlar. Duo berdilar. Endi u kishi yo'lda endi ustozlarining duosini olibdilar. Ketibdilar yo'lga chiqib. Yo'lda ketayotganlarida o'sha aytganday hali sol. Ya'ni soqol ham bo'lish kerak u. Soqollari chiqib chiroyli bo'lib qolibdi. Xuddi pirlarga o'xshab, avliyolarga o'xshab, ko'rinishda bir o'ziga tortadigan bir shayx darajasiga bir yuzi shunaqa nuroniy bo'lib qolgan ekan yo'lda ketib bir paytlar Buxoroga ketayotganda, Bag'dodga ketayotganlarida bir 4 ta 5 ta qo'y tashab ketgan ekan. Buxoroga kelguncha u qo'ylari ko'payib, baraka bo'lib, bir nechta bo'lib ketgan ekan. Ha, u boy, ya'ni. O'sha
nimalarni yo'lda keyin Alloh taolo bu zotga shu avliyolarning karomati bilan u zotga qol ilmini ham va hol ilmini ham bergan ekan ustozining duosi bilan. Ya'ni qarang, yana bu 4 ta narsa mujassam bo'ldi bu zotda, domla Habibulloh hazratlarida. Borib bozorga borib qo'yga bir yerdan yer olib, hujra qurib, uy qurib, o'sha yerda bir odamlarni bir islohga chaqirib, tarbiyaga chaqirib, shogird yig'ib, sekin-sekin juda obro'si oshib ketdi. Juda bir Buxoroda ovoza bo'lib ketgan ekan. Bir domla Habibulloh xon kelgan deb juda bir Buxoroda bir so'z tarqagan ekan. Juda shu darajada bir ma'rifatli domla keldi deb. Bu gapni muftiylar, katta qozi kalonlar va podshoga ham yetib boribdi. Shunda podsho aytibdiki, bir Habibulloh degan domla u nima qozi muftiysi borib shikoyat qilibdi podshoga. Bir Buxoroga Habibulloh degan bir buzg'unchi kelibdi, Buxoroni buzyapti. Shuni bir chaqirtirib bir jazo bersangiz debdi. Podsho hazrat aytibdiki, birinchi chaqiraylik, bir mehmon qilaylik, bir sinab ko'raylik uni degan ekan. Chaqiribdilar. Chaqirib turib bir ziyofat qilgandan keyin chaqirib aytgan ekanlarki, domla Habibulloh hazratlariga aytibdiki, muftiy usulidan nechta degan ekan. Savol. Aytgan ekanki, domla Habibulloh hazratlari bilmay so'rasangiz aytaman. Bilib so'rasangiz munofiq bo'lasiz degan ekan. Shu bilan nuqta qo'yilgan ekan. Tarqab ketibdi o'sha kun. Tarqab ketgandan keyin yana ichida endi haligisi bor-ku, yana shaytoniy bir nafsoniyati, yana qo'ldan hech narsa kelmadi muftiy hazratda. Shuni yana nimadir qilish kerak. Yana bir kun podshoga borib yana shikoyat qildi. Uni yana bir sinashimiz kerak endi. Bir ziyofat qilib chaqirib yana bir sinaylik debdilar. Podsho yana bir ziyofat qilib chaqiribdilar. Hamma taomlar, ovqatlar keltiribdi. Taomlar qo'yib, qani oling. Oldida muftiy hazrat o'tirgan ekanlar. Domla Habibulloh hazrati yonlarida o'tirgan ekanlar. Osh keltiribdi. Shunday osh keltirib, mana osh bo'lsa, misol tariqasida tushuntiraman. Og'ziga muftiy hazrat oshni solganlarida oling debdilar. Yemay ola olmayman debdilar. Ha, podshomizni ovqati harommi desa, ha harom debdilar. Ana shariat shamshir. Ana dalilim bo'ldi endi debdi. Ana endi o'ldirsa kerak podsho debdi-da. Endi isbotlab berasiz debdi. Podshomizning taomi haromligini endi isbotlab berasiz debdi. Shunda domla Habibulloh hazratlari aytganaki, podshomizning suvlari harom debdi. Isbotlab berasiz debdi. Qanday qilib isbotlab berasiz desa, hozir ko'rasiz. Podshomizning suvini qayerdan oladi debdi. Shu podshoning qudug'i bor ekan, o'sha yerga boribdi-da, domla Habibulloh hazratlari eshagida kelgan ekanlar. Suvni chiqaringlar debdi. Suvni podshoning qudug'idan suvni chiqaribdilar. Endi eshagingga beringlar debdi shu suvni. Eshagiga bersa ichmabdi. Endi boshqa quduqdan suv olib kelinglar. Boshqa quduqdan olib kelib ichsa ichibdilar uni. Boshqa quduqdan olib kelsa icharmish, podshoning qudug'idan suvini ichmasmiz. Ya astag'firulloh debdilar. Buni hikmati nima? Uni debdi, u oshpazdan so'ranglar debdi. Chaqirsalar bir 4 kun 5 kun oldin eshak tushib ketgan ekan qudug'iga. Podshoning qudug'iga eshak tushib ketgan ekan. Hammasi tavba qilib domla Habibulloh hazratlarini xos shogirdlardan bo'lgan ekan. Shu muftiy hazratdan, Buxoroning muftiylari, podshoh ham o'sha domla Habibulloh hazratlaridan uzrlar so'rab, vali zot ekanligini anglab, tavba qilib, hammalari o'sha islohga kelib, Buxoroni o'sha zot, ya'ni islohga keltirgan ekanlar-da. Ya'ni bu zot o'sha Sufi Allohyor bobomizning ustozlari bo'lgan ekanlar. Endi bu bizni sizga ibratki, tasavvufda qanday go'zal, tasavvufimizda naqadar go'zal avliyo zotlar bo'lgan va ustozlari ham naqadar go'zal bo'lganlari. Shuning uchun demoqchi bo'lgan narsam, hayotda
shunday bir go'zal insonlarni sevib yashashimiz kerak. Umrimiz o'tkinchi, g'animatdir. Yaxshilarni sevib yashashimiz kerak bu dunyoda. Muhammaddan muhabbat bo'ldi paydo, muhabbatsiz kishidan qoch Huvaydo degan ekan Huvaydo hazratlari. Shunaqa muhabbatli odamlarni sevib yashashimiz kerak. Hayotimizda ham shunaqa go'zal insonlar bor, avliyo sifat insonlar bor. Faqat qadrini bilmaymiz xolos azizlar. Mana shunaqa gaplar. Shunday go'zal joylar yetkazganiga bizga o'ziga hamd sanolar bo'lsin. Mana qarang, naqadar go'zal joylar qarang, bir endi